Sizga treyderlik karyeringiz davomida juda katta foyda keltiradigan savdo sistemangizni yaratish usullari to'g'risida gaplashamiz. Bugungi video juda ham informatsiyaga boy, shuning uchun uni albatta oxirigacha diqqat bilan ko'ring. Ertaga treydingda birovlarning kuchi bilan emas, aksincha o'zingizning kuchingiz bilan yuqori natijalarga erishishingiz kerakmi? Bo'lmasam, albatta kanalga obuna bo'ling va bu videoni yaqinlaringiz bilan bo'lishing. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Savdo sistemamizni birinchi qismi bu treyder kundaligi, ikkinchi qismi savdo rejasi. Bugun aynan treyder kundaligini qandoq yaratishimiz va qandog'ini bizani foydamizga ishlatishni o'rganamiz. Ishni boshlashingizdan oldin va darrov soqqa qilishga tushishingizdan oldin kundalik tutishni odat qiling. Kundalik treyderga diqqatni jamlashda, savdoga tayyorlanishda, o'ziga ishonchni oshishida, xatolarni qaytarmaslikda, daromadlarini o'sishida katta rol o'ynaydi. Kundaligi keragidan ortiq qiyinlashtirib tashlash kerak emas. Bugungi aytiladigan hamma ma'lumotlar Forex'damisiz yoki binarni opsiondami, farqi yo'q, hamma joyda foydasi tegadi. Hozir biz treyderlik kundaligini asosiy qismlarini ajratib olamiz edi, keyin xohishimizga qarab kundaligimizni yanada ma'lumotlarga boy bo'lish uchun yordam beradigan qo'shimchalarni ham ko'rib chiqamiz. Esingizda bo'lsin, bularning hammasi ertaga treydingda siz xohlagan natijalarga erishishda asosiy rolni o'ynaydi. Kundalik bu bizani grafiklar bilan birga bir chiqqanimizda qaltis holatlarga yo'l qo'ymasligimizni va xatolarimizni to'g'ri baholab, uni ertaga qaytarmasligimizga yordam beradi. Agar bu sizga tushunarsiz narsadek ko'rinayotgan bo'lsa, oddiy misol. Maktabi 1-sinfidan kundalik tutardik, to'g'rimi? Ustozimiz uyga bergan vazifani qilmasak, kundaligimizga 2 yoki vobshe 1 qo'yishardi. Shu vazifalarni keyingi kun qilib kelsak, baholamizni to'g'rilashardi, shunaqami? Bir haftalik natijalarimizni baholab, namunali yoki qoniqarsiz deb haftalik kommentariyalarni ota-onamizga yozib jo'natishardi. Keyin shuni hammasini uyda adamimiz yoki oyimiz tekshirib, imzo qo'yib, tekshirganliklarini bildirishardi. Bunaqa kundaligi hamma tutgan, shuning uchun treyderlik kundaligi sizga qiyin bo'lmaydi. 9 yillik stajingiz bor, nima qilsa ham. Maktabda 5 kun majburiy o'qish, katta bo'lgandan keyin 5 kunlik majburiy ish. Xullas, bitta ham dushanbadan jumagacha 5 kun valyuta bozori kotirovkalari broker terminalida translyatsiya qilinadi. Maktabimiz yoki ishxonamizdan qat'iy o'laroq sizni hech kim betga kelmagan kuningizga ogohlantirish bermaydi. Lekin maslahat, 5 kunni har birida grafikka ozgina vaqt ajratishingizga maslahat berardim. Xo'p, vaqt topdingiz, grafik ko'rdingiz, sizni keyingi qiladigan ishingiz har kungi sdelkalaringizni albatta belgilab boring. Nimaga desiz? Chunki shuni yordamida siz xatolar ustida ishlashni o'rganasiz. Bilasiz, xatolarni joyida hal qilib ketmasak, ertaga ular yig'ilib, bir kunda depozitimizni zavoli bo'ladi. Shuning uchun kundaligimizni har kuni ishni boshlashimizdan oldin birinchi bo'lib ochib, kechagi va o'tgan kungi plus sdelkalarimizni qarab, shu holatlarni grafikdan qidiramiz. Esingizda bo'lsin, nazaringiz qatga qaratilgan bo'lsa, natija ham shunaqa bo'ladi. Plus sdelkalar doimo ko'z oldingizda bo'lsa, pluslaringiz agar mobodo minus sdelkalar ko'z oldingizda bo'lsa, minuslaringiz ko'payadi, bu sinalgan narsa. Shuning uchun ham minuslar ustida shu joyi o'zida ishlab, miyada ularni ko'p ishlamasligimiz kerak. Sovuqqon treyder bo'lishingizni vaqti kelib ta'minlab beradigan juda ham kerakli maslahat bu. O'z ichki hislaringizni boshqara bilishingiz. Sizga ichki hislaringiz ertaga treydingda qo'li broker sho'rini quritishingizni yoki broker boqadigan treyderlar qatoridan joy olishingizni bildiradi. Shunga albatta har doim ishni boshlashingizdan oldin kundaligingizga nimani his qilayotganingizni, qanaqa nastroyendaligingizni, xullas ichki holatingizni yozingda, keyin o'zingiz bir boshdan o'qing. Buni uyaladigan joyi yo'q. Yozdingizmi, hech narsaga qaramasdan o'qing. Bugun mobodo grafiklar bilan ishlashga qo'yingiz bormi, yo'qmi, shuni ham yozing. Agar bo'lmayotgan bo'lsa, iloji boricha demoda ishlang. Yoki dam oling. Emotsional holatingiz kerakli uravinda bo'lmasa, ishni to'xtatingda borib birinchi sog'lig'ingiz bilan nastroyingizni toping. Keyin betta pul topasiz. Xo'p, nastroy chotki, sog'lov joyida, ishni sekin boshladingiz ham, grafikni ochdingiz, depozitda 100 dollar misol. Nimani his qilyapsiz? Azart, xotirjamlik, qo'rquv yoki asabiylashyapsiz? Hamma har xil. Shunga har doim sdelkalaringizni ochishingizdan oldin qanaqa kayfiyatdasiz, sdelka paytida qanaqa kayfiyatdasiz va sdelkadan keyin qanaqa kayfiyatdasiz belgilab yozib borishingiz kerak. Aldamasdan borini yozing. Bugun aldasangiz, ertangi sdelkalaringiz natijalari va depozitingiz aldamaydi. Shunga maksimal jiddiy qaraymiz buni hammasiga. Noaniqlik, shubha, qo'rquv, sabrsizlik, xullas negativ tuyg'ularni qaysilarini his qilayotgan bo'lsangiz, sekin shularni ustida ishlang. Ularni cho'zish xayolingizga ham kelmasin.
Birin-ketin hammasini yopganingizdan keyin sizda ularga bo'lgan yoqimsiz hislar mutlaqo tinch holatga almashadi. Qaysidir ma'noda immunitet paydo bo'ladi. Katta summalarda qo'rqmasdan ishlayotganingizni chetdan qaraganlar siz o'rningizga shu narsani his qilishsin, siz emas. Chunki siz uje bilasiz nima ish qilayotganingizni va qanday ishlayotganingizni. Sdelkalarimizni asoslash. Sdelkani ochgan vaqtingiz, qaysi aktivda sdelka ochganingiz, sdelka narxi, foiz to'lovi, ekspiratsiya, sdelkaga kirishingizga sabab nima bo'ldi, qaysi indikator yoki holatni asos qilib oldingiz va albatta natijasini yozing. Shu ro'yxatda keltirilgan hamma asoslarga amal qilib, sdelkalarga kirishing. Shu ro'yxat sizni sdelkalarga shoshilib, o'ylamasdan va hech qanaqa asoslarsiz kirishingizni bir umrga unutishingizga yordam beradi. Yana qo'shimcha sifatida bu sdelkani plus yoki minus bo'lganini sababini asos qilib olsak bo'ladi. Sdelkani ochishimizdan oldin bitta va yopganimizdan keyin bitta screenshot qilib, saqlaningiz qilib qo'yishimiz shart. Xolasiz video qilib oling. Nima qilay bo'lsa, o'shani ishlating. Asosiysi, bularning hammasi emotsional holatingizni, sdelkalaringiz screenshotini kundalikka yozishingizda siz ma'no ko'rmasiz yoki sizga bu qiyin va hech qanaqa xohish uyg'otmayotgan bo'lsa, qiming. Oldingidek ishlayvering. Plus yoki minusda bo'lishingiz o'zingiz javobgarsiz. Bo'lsa shu sizdan talab qilinadigan eng minimal disiplina. Ko'pchilik shuni ham qilmaydi. Xullas, qolgani sizni fantaziyangizga bog'liq. Qo'rqganingiz bilan sdelkani ochdingizmi, bo'ldi. Hech narsani o'zgartirmaysiz. Shunga oxirini to'g'ri qabul qilishga o'rganing. Sdelkani strahovkalash hali boshqa temalarda gaplashamiz. Va yozishga umuman erinayotgan bo'lsangiz, o'zingizga o'zingiz hisobot sifatida nastroyingiz va nimaga asoslanib sdelka ochganingizni голосовой запись qilib qo'ysangiz bo'ladi. 1-2 oy shu narsalarni to'xtatmang. Shunda qo'lingiz ham, fikringiz ham, tilingiz ham kelishadi. Telefonda ishlab bo'lmaydi deganlarga nimaga bo'lmasin, bo'ladi, faqat ko'nikish kerak do'stlar. Xohish, niyat, havas bo'lsa bo'gani, qolgan narsa topiladi. Mana misol, siz trader bo'lmoqchisiz. Xohishingiz, istagingiz, havasingiz bor, to'g'rimi? Xo'sh, natijasi. Mana bizning kanalimizdasiz. Videolarimizdagi ma'lumotlarni olasiz. Yo'q, yana qanaqadir spot kerakmi sizga? Kompyuteringiz bo'lmasa, bo'ladi. Vaqti kelib, agar kompyuteringiz bo'lsa, erinmasdan hamma aytilgan ishlarni qiling. Trading bilan shug'ullanishni boshlaganingizda xuddi labirintga tushib qolganga o'xshaydi odam. Hamma joyga urib ko'radi, hamma yo'lni sinab ko'radi. Agar sal aqlini ishlatib, shu yurilgan yo'laklarni belgilashni boshlasa, ertami kechmi bitta yagona to'g'ri yo'lni topadi. Shuning uchun ham traderga kundalik shart. Unda biz hamma natijalarimizni erinmasdan kiritishimiz kerak. Shu kundalikka kiritilgan ma'lumotlarimizni ertaga bizni shu labirintdan olib chiqib, foyda tomonga yo'l ko'rsatadi. Asosiysi, erinchoqlik qilish kerak emas. Ko'rasiz, info tsiganlar yoki tradingga dohiylarni bittasi ham kerak bo'lmaydi sizga. Bitta soqqa qiladigan trader bo'lishingizni bitta yo'li shu. Qilmayman desangiz gap yo'q. Bitta kimdir soqqa qoldirish kerak yo'q. Yana e'tibor qaratishingiz kerak bo'lgan narsa bu ishingizga maksimal qulay joyni tanlashingiz. Misol, kimgadir uyda, kimgadir kafeda yoki toza havoda ishlash, butunlay tinch holatda yoki ashula eshitib, bir o'zingiz yoki kimdir bilan o'tirgan holingizda, yotgan holingizda, turgan holingizda ishlash yoqadi. Ertalab, obed, kechqurun nima yedingiz, shirinlik yoki shur narsa, nima ichdingiz, choy yoki kofe, ob-havo xullas plus minus sdelkalaringizga taalluqli hamma narsalarni yozing kundalikka. Haftaning oxirida bir yoki oyna oxirida, albatta hamma o'tgan sdelkalaringizni bir marta bo'lsa ham qaytadan ko'ring. Keyin yilni oxirida bitta qilib tekshirsangiz, shunda dunyo qarashingiz vaqtincha o'zgarganini va cho'ntagingizdagi summa ko'payganini ko'rasiz. Kundalik menga kerak emas. Xayolingizga kelgan fikrlarga tayanib ishlayman desangiz, xato qilasiz. Sizda chotki amal qilishingiz kerak bo'lgan qoidalar bo'lishi shart. Tasavvur qila olasizmi? Quruvchilarni hech qanaqa rejasiz osmonopar binolarni qurganlarni. Ko'plar tradingni nimaga kazino yoki o'yin deb bilishadi, bilasizmi? Chunki betta qonun qoidalari bilan ishlashni xohlashmaydi. Qo'rqoqona sdelkalarni ochib tashab, nol bilan ketishadi. Kundaligingiz sizga maksimal foyda keltirishini xohlasangiz, qo'shimcha ma'lumotlarni qo'shishga erinmang. Misol, kundaligingizni birinchi varag'iga oldingizga qo'ygan maqsadingiz, bu biznesga kirishingizga nima sabab bo'lganini yozishingiz kerak. Chunki nimaga bu ish bilan shug'ullanayotganingizni bilmasangiz, qilayotgan ishingiz sizni oldinga harakat qilishga motivatsiya bermasa, ertaga bitta joyda ko'milib qolasiz. Bratan yoki bratishka, opam yoki sinam, sizda hamma imkon bor. Avvalambor, o'zingiz uchun to'g'ri jamoani topsangiz, siz xohlagan yo'nalishda harakatlanayotganlar bilan birga harakatlansangiz, hamma narsa o'xshaydi. Misol,
Boshqa tarafga harakat qilayotgan avtobusga chiqib olsangiz, siz xohlagan bekatga yetkazmaydi u avtobus. Albatta, birinchi qiladigan ishingiz bu to'g'ri avtobusni tanlang va xohlagan bekatingizga yetmagunizgacha shu avtobusdan tushmang. O'zingiz o'yling, birovlarga o'rningizga o'ylashlariga ruxsat bermang. Men sizga ishonaman. Bugun aytilgan gaplarni o'zingizga kerakli xulosalarni chiqarasiz degan umiddaman. Keyingi videolarda sizni kutaman, o'tkazib yubormang. Joningiz omon bo'lsin. Siz bilan Dado bo'ldi.